Bismillahirrohmanirrohim. Xaridor. Kimlar Alloh yo'lida bo'lar savob gadosi, oz ko'piga qaramay jonin berib fidosi, qilib xushnud bo'ladi savob ishning adosi, minnat qilmas berganin Alloh uning rizosi. Savob arzon olmagay oz bo'lib xaridori, gunoh qiymat qolmagay ko'pdir aning hardori. G'iybat bo'xton gunohdan tilini hech tiyolmas, miskin g'arib yetimga bir chaqa ham berolmas. Saxovatli insonni ko'zlari hech ko'rolmas, ortidan bir yozay deb qo'llari tinch turolmas. Savob arzon olmagay oz bo'lib xaridori, gunoh qiymat qolmagay ko'pdir aning hardori. G'iybat bo'xton gunohdan to'xta do'stim qil sabr, tog'dek savob amallar o'zgaga bo'lar taqdir. Dushmaning tarozisin savoblarga to'ldirma, qilgan savob ishlaring tiling bilan kuydirma. Savob arzon olmagay oz bo'lib xaridori, gunoh qiymat qolmagay ko'pdir aning hardori. Senga aniq dushmandir adashtirar ul shayton, desalar ham ko'nmading azobdasan beamon. Gardanida qanchalar gunohlar olib ketdi, ey voh aziz joniga bunchalar azob yetdi. Savob arzon olmagay oz bo'lib xaridori, gunoh qiymat qolmagay ko'pdir aning hardori. Xaridor bo'l ey do'stim arzon ul savoblarga, oson javob berursan bergan ul savollarga. Xaridorlik ul gunoh qiyomatda bo'lar dog', afsus nadomat eyvoh jahannam senga hamroh. Savob arzon olmagay oz bo'lib xaridori, gunoh qiymat qolmagay ko'pdir aning hardori.